Hozirgi bemorimiz hozir 61-yil bemorimiz 64 yoshdalar. Bel sohasi, o'ng oyoq yon yuzasi bilan tushuvchi og'riqlarga murojaat etib keldilar. MRT tekshiruvlarida 4-, 5- va 5-chi birinchi yo'llanmalar orasida disk churrasida fibrozniy yirtiq bor, defekt bor. O'shani hisobida yallig'lanish berib, asosiy L5 dermatom bo'yicha og'riq bor. Biz hozir shu og'riqni bartaraf etib beramiz. Bugun bemorimizga transforaminal inyeksiya amaliyotini o'tkazdik. Hozir o'zlaridan natijalarini bilamiz. Aka, qalay bo'ldi? Yaxshi. Og'riqlar qanaqa? Hozir Ozgina tarqadi. Yaxshi bo'lib qoldi. Oyog'ida ham bor edi, ozgina yo'q qoldi. o'tib ketdimi? Yaxshimi hammasi? Endi kuzatib turamiz bir hafta ichida yana ham to'liq so'riladi bu dori. Undan keyin holatimga qarab o'sha gimnastikalar bor, o'sha gimnastikalar bilan shug'ullanib, keyinchalik bu profilaktikasini qilib yuraveramiz. Xo'p. Xursandmisiz? Rahmat. Sog' bo'ling.